Yapon-a? Toy aka. Sinbad multfilmini ko'rgansan a? Shunda birinchi dadasi o'ladimi, onasimi? Dadasi. Onasi. Yo'q, dadasi. Onasi. Dadasi. Onasi. Turli qo'llaringga detskiy panyatkalar. Nima uni qildingiz? Formangni alishtir bilan g'alati yuranging. Ее глаза кари, без комментариев. Изгибы, как у Феррари. Держу паре, она из Италии. Mana machakoda mojito fresh ichaman. Mana uni ichmaysanmi? Qonimni. Siz meni suymaysiz, erkalamaysiz ham. Popona, onam meni shunaqangi chiroyli tuqqan, rohatini esa sen ko'ryapsan. Mazami? Tushunmadim poponim, kim bu yigit? Xiyonatmi, ha? Toy aka, meni uydagilarimiz kishiga yerga bermoqchilar. Men seni tomchilardan qizg'onardim. Senga esa yomg'irda yurish yoqarkan. Bo'riga o'xshab uvillamay o'l. Kim bu sota qo'zi? Bilib qo'ygan poponcham, to'yingda shunaqangi kerilib o'ynayman. Dugonalaring kim bu yigit deb so'rashsa, ushalmagan armonim deysan. Uvillama. Ben ko'ryapsanmi? Mana uraman seni. Kuchim yetadi, lekin o'zbekni o'zbek urmaydi. Chotib yirtilyapti, chotib yirtilyapti.